Grand Track faqat texnika emas, kelajakni ham quradi. Bizdan texnika xarid qilgan har bir mijoz o'z biznesini kengaytiribgina qolmay, balki O'zbekiston ta'lim tizimiga o'z hissasini qo'shadi. Bizdan texnika xarid qilgan mijozning o'z maktabiga, tahsil olgan maktabiga zamonaviy smart doskalari sovg'a qilinadi. Eng muhimi, mijoz ushbu smart doskaga ortiqcha mablag' to'lamaydi. Deylik, ushbu texnikamizni narxi 30 ming dollarni tashkil qiladi. Mijozimiz ham hech qanaqa ortiqcha to'lovsiz 30 ming dollarga xarid qiladi. Smart doskani narxini qo'shganda 33 mingga hech qanaqa xarid qilmaydi. Biz narxni oshirmaymiz, va'dani oshiramiz. 15 ta smart doska bilan biz yo'lga chiqdik. Ya'ni Qashqadaryo, Samarqand, Navoiy, Buxoro tomonga yo'l oldik.